Yo, barchaga assalomu alaykum. Sizlar bilan har doimgidek Rahmon o'z kanali. Obunachilar, sizlar aytgan o'sha Minecraftda Ender Dragon videosi chiqdi. Ender Dragon videosini olib qo'yganman. Tayyor turibdi. Endi faqat obunachilar shuni chiqarishimiz kerak. 17 minutu 10 necha sekundmi, 20 sekund bo'ldi. Hozircha buni YouTube qabul qilmaskan. Albatta shu 500 ta bo'lgach shu videoni chiqarar ekanman. Bilmadim, mana endi 500 ta bo'lgan chiqarasan deyaptilar hali. Iltimos obunachilar, 500 ta qilinglar. Endi ungacha bitta ikkita videolarni chiqarib turaman. 500 ta qilsak, albatta video chiqishi mumkin. Lekin men videoning hozir keraksiz joylarini qirqib-qirqib to'g'riladim. Hozircha. Hozir men qirqib to'g'rilasam, bosh tarafi noto'g'ri bo'lib qolyapti-da. Obunachilarim, shundoq ekan, iltimos tezroq obuna va like bosib qo'yinglar. Hammaga xayr, sog' bo'linglar.